Prezident xalq qabulxonalari chekka hududlarda hammaviy qabullar o'tkazayotgan aholini o'ylantirayotgan tizimli masalalarga yechim topish va inson, jamiyat, davlat tamoyilini hayotga chuqur joriy qilishda muhim omil bo'lmoqda. Ko'p qavatli uy-joylar, ijtimoiy soha obyektlarini qish mavsumiga tayyorlash, issiqlik, suv, tabiiy gaz, elektr energiyasiga oid masalalarni o'rganish va hal qilish Jizzax viloyatining Zomin tumanida o'tkazilgan navbatdagi ochiq jonli muloqotlarning bosh mavzusi bo'ldi. Davlatimiz rahbari topshirig'i asosida Zomin tumanidagi Peshog'or qishlog'ida tashkil qilingan navbatdagi ochiq jonli muloqotlarda asosan elektr energiyasi, tabiiy gaz, yo'l, ichimlik suvi, sog'liqni saqlash, ijtimoiy himoya bilan bog'liq masalalarda murojaatlar ko'p bo'ldi. Zominning Baxmatchoy qishlog'idan qabulga kelgan Abduqayim Iskandarov, Rahmon Kattaboyev va Xudoyqul Umarov bir masala elektr energiyasi ta'minotidagi muammolarni hal qilishda amaliy yordam so'rashdi. Mazkur murojaat asosida Baxmatchoyga yangi, kattaroq quvvatli transformator o'rnatib berildi. Beshkubi qishlog'idan qabulga kelgan Egamberdi Mamatov ham qishloqdoshlari oldiga xushxabar bilan qaytmoqda. Dasturlar asosida qishloqning 2,5 mingdan ziyod aholisi ichimlik suvi bilan ta'minlanadigan bo'ldi. Peshog'ordagi ommaviy qabulda o'zini o'zi band qilib daromad topishini istagan bir qator murojaatchilarga subsidiya hisobidan elektr pechlari va tikuv mashinalari olib berildi. Muloqotlar natijasida og'ir ijtimoiy ahvoldagi 23 ta oila talaba farzandlariga kontrakt pullari to'lab berilishi ta'minlandi. Qabullar davomida avvalgi murojaatlar tahlili asosida belgilangan vazifalar ijrosi ham monitoring qilinib, turli yo'nalishlardagi ishlar jadallashtirildi. Mug'ol qishlog'ida esa tegishli dasturlar asosida 11.4 km ichimlik suvi tarmog'i tortilib, yangi suv saqlash rezervuari barpo qilinmoqda. Bu bilan Mo'g'oldagi 300 ta xonadonga obodlik kirib boradi. Shuncha aholini ancha vaqtdan beri o'ylantirgan tizimli masalalar hal qilib beriladi. Ha, bu kabi odamlar hayotida real o'zgarishlar yasaydigan amaliy ishlar g'oyasi avvalo xalq bilan ochiq jonli muloqotlarda paydo bo'ladi. Davlatimiz rahbarining joriy yil 25-oktyabrdagi 2022-2023 yillarda mahallalar infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori bilan mamlakatimizdagi 5280 dan ziyod Jizzax viloyatidagi 159 ta mahalladagi yo'l, suv, elektr energiyasi, tabiiy gaz, ijtimoiy soha obyektlari bilan bog'liq tizimli masalalar hal qilinadi. Respublika bo'yicha mahallalarda yo'llarni remont qilish, svet o'tkazib berish, gaz o'tkazib berish, suv o'tkazib berish, maktab, bolalar bog'chalarini qurish, maishiy obyektlarni qurish bo'yicha juda katta ishlar olib borilishi ko'zatilmoqda. Buning uchun prezidentimiz milliard pul ajratib shu narsaga. Olis qishloqlarga yo'l bormagandi. Bugungi kunda olis qishloqlarga ham asfalt yo'l bordi. Mana gaz boryapti olis qishloqlarga. Suv masalasi yechilyapti. Suv yo'q joylardan quduqlar chiqarib berilyapti suv bo'lmasa. Qisqasi, mana shu aholimizning hayoti, aholimizning yashashi uchun kerak bo'lgan hamma imkoniyatlar yaratilmoqda. Yangi O'zbekistonda mana bugungi kunda inson aziz El aziz bo'lyapti-da. Prezident xalq qabulxonasi Zomin tumani Pishog'ar qishlog'ida tashkil qilingan navbatdagi ommaviy qabulda 202 nafar murojaatchining 237 ta masalasi ko'rib chiqilib, uning 64 tasi joyida hal qilindi. 4 nafar murojaatchiga huquqiy maslahat va tushuntirish berilgan bo'lsa, 169 ta masala bo'yicha aniq muddat va mas'ullar belgilanib, nazoratga olindi.